Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan yana Mr. Abdullayev. Mr. Abdullayev YouTube kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi darsimiz vocabulary, ya'ni ingliz tili so'z boyligini oshirishga qaratiladi va bugun o'rganadigan so'zlarimiz ekranda turibdi. Xo'p, darsimizni boshlashdan oldin agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, sizda podpisatsiya, obuna bo'lish yoki subscribe tugmalaridan bittasi turibdi. O'sha qizil tugmaga bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va videoga like bosib qo'ying. Biz esa boshladik. Xo'p, birinchi so'zimiz listen. Listen bu eshitmoq. Listen. Xo'p, masalan, I listen to music every day. Men har kuni musiqa eshitaman, tinglayman degan. Xo'p, draw. Draw bu chizmoq. Demak, so'zlarni o'qilishini eshityapsiz, yozilishi bilan tarjimasini daftarga yozib keting va albatta yodlab qo'ying. Xo'p, draw bu chizmoq degani. Eat. Eat bu yemoq. Xo'p, demak eat. Xo'p, write. Demak write bu yerda yozmoq. Qo'lda yozmoq, masalan xat yozadi, to'g'rimi? Write. Xo'p, read. Read bu yerda o'qimoq. O'qimoq. Read. Kitob o'qimoq. Shunaqa. Sleep. Ana men maktabda o'qiyman degandagi read o'qimoq emas bu. Bu kitob o'qiydigan. Xo'p. Sleep. Uxlamoq. Sleep. Mana bu esa type. Type o'zi bu yerdagi ma'nosi yozmoq. Bu ham faqatgina write-dan, demak write-dan farqi. Write xat qo'lda yozsangiz, type esa mana Telegramda yozasiz, kimlardir kompyuterda yozasiz, o'sha yozmoq type kiradi. Hop, type ni yana boshqa ma'nosi tur, nav, xil degan ma'noni bildiradi. Hop, keyingisi hop, smile. Smile tabassum qilmoq, kulmoq degani. Smile. Ana qahqaha otib kulmoq emas, lekin bu smile, kulmoq, tabassum qilmoq. Look. Look bu yerda qaramoq. Look. Look. Hop, cry. Cry bu yerda yig'lamoq. Cry. Cry baby, cry. Hop, touch. Tegmoq. Qanaqa tegmoq? Bu masalan telefonda kimgadir SMS yozayotganingizda siz har bitta harfga tegasiz mana. Touch. Touch. Don't touch. Masalan, tegma kuyasan deydi, o'shanaqa don't touch. Hop, speak. Speak bu gapirmoq. Speak. Speak. Demak, biz bugun ba'zi action verbslarni o'rgandik, ya'ni harakatga doir bo'lgan so'zlar. Ana endi buni mashqini ham sizlar bilan birga bajarib chiqamiz. Ana endi tepadagi so'zlar turibdi. O'sha so'zlar biz hozirgina o'rganib chiqqan so'zlarimiz turibdi. Endi pastga biz bularda javobini qo'yib chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana shu ko'rib turganlar mashqlar. Demak, we nimadir so'z qo'yishimiz kerak. When we want to hear something. We biz nima deyapti? When we want to hear something. Demak, nimanidir want to xohlamoq, nimanidir eshitishni xohlaganimizda, buni when qachonki biz biror narsani eshitishni xohlaganimizda biz nima qilamiz? Eshitamizda. Eshitmoq. Listen o'zi tinglamoq ma'nosida keladi. Hear bu eshitmoq, odamga nisbatan eshitmoq. Xo'p. Listen tinglamoq. Musiqa eshitasiz, tinglaysiz, shunaqa narsalarni, podcastlar, shunaqa. Hop, bu birinchisi ketdi. Ikkinchisi, when we use our mouth to talk. Qachonki biz og'zimizni gapirishga ishlatsak, biz albatta speak. We speak when we use our mouth to talk. Gapirishga ishlatamiz. When we qachonki biz something nimanidir we feel it with our hands.
with our hands. Qo'llarimiz bilan biz uni nima qilamiz? We feel. Feel bu yerda his qilmoq. Qachonki biz biror narsaga albatta touch tegganimizda biz uni qo'llarimiz bilan his qilamiz. We can use a pen to a letter on paper. Qog'ozga xat nimadir qilishga biz ruchka ishlatamiz. Demak, bu nima qilishga? Yozishga, mana. We can use a pen to write a letter on paper. Next. A picture. Hop, picture bu yerda rasm degani. Rasmni nima qiladi? Mana draw. We draw a picture. Demak, biz rasm chizamiz. When we are, demak, qachonki biz tired. Demak, tired. Charchamoq degani. When we are tired, we should, biz nima qilishimiz kerak? Should maslahat ma'nosida kerak degani. We should sleep. Uxlashimiz kerak. Hop, when we are happy. When we are happy, bu qachonki biz xursand bo'lganimizda we smile. Endi yig'lash ham mumkin. Quvonch ko'z yoshlari bo'lib, lekin bu yerga endi we smile. Biz tabassum qilamiz. When we feel very sad. Qachonki biz his qilsak, very sad, juda ham xafa his qilsak o'zimizni, we cry. Biz yig'laymiz. Hop, we on a keyboard. Demak, keyboard mana bu klaviatura or touch screen yoki telefonni nimasi, ekrani. Endi nima qilamiz biz? We type on a keyboard. Biz o'sha klaviaturani ustida yozamiz. Hop, when we are hungry. When we are hungry, qachonki biz och bo'lsak, we eat. Biz yeymiz, ovqatlanamiz. Hop, demak, sizlar bilan mana mashqlarni ham ishlab chiqdik. Do'stlar, albatta bu so'zlarni takrorlab, yodlab qo'yish esdan chiqmasin va ingliz tilini noldan boshlab o'rganmoqchi bo'lgan do'stlaringizga va o'rganayotganlarga albatta videoni jo'natib qo'ying, kanalimizga taklif qiling. Hammaga barchaga foydamiz tegsin. Hammaga rahmat do'stlar. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling.